markaziy bank o'tgan yili o'zbekistonliklar eng ko'p kreditlarni nimalarga olganini ma'lum qildi bank ma'lumotlariga ko'ra ikki ming o'n to'qqizinchi yili o'zbekiston fuqarolari o'n bir trillion yuz milliard so'mlik iste'mol kreditlari olganlar bu agar bir aqsh dollarini to'qqiz ming besh yuz so'mdan hisoblaganda o'n bir milliard olti yuz sakson to'rt million dollar deganidir ana yani shu o'n bir trilliondan besh trillion so'mini o'zbekistonliklar avtomobil uchun olishgan ikkinchi o'rinda maishiy texnika xaridi ikki ming o'n to'qqizinchi yili o'zbekistonda ikki butun o'ndan to'rt trillion so'mlik iste'mol kreditiga maishiy texnika buyumlari sotib olingan o'zbekistonda ham bank kartasi ovedrafti ommalashib bormoqda o'tgan okay, yili ovedraft krediti to'rt yuz yetmish uch milliard yuz million so'mni tashkil qilgan ikki yuz oltmish sakkiz milliard so'mdan ortiq kreditga mebel va uy ichini bezash jihozlari sotib olingan ikki yuz ellik to'qqiz milliard so'mga uyni ta'mirlash uchun ishlatiladigan tovarlar xarid qilingan ta'lim kreditlari jami bir yuz to'qson yetti milliard so'mni tashkil etgan shuningdek o'zbekistonliklar davolanish uchun ham kredit olib ishlatganlari ma'lum qilindi